Samaniki, hozir siz bilan unpacking check qilamiz. Iye, nima olding? Qarang, yaqinda bitta yangi onlayn magazin ochilgan ekanda. U magazinda haqiqiy французский духи lar sotishar ekan. Va, кстати, umuman Toshkent bo'yicha любой точка ga tekinga доставка qilib berishayotgan ekan. Вот, man sizga yoqadigan har doimgidek Sauvage bilan Molekuladan oldim. Endi o'zingiz hidlab baho berib ko'ring. Lekin bu sizga туалетный вода, там qanaqadir одеколон emas. Yo'q, Bu e? Original французский Bu atir. qara, hozir bu original bo'lmasa, aldab qo'ysa, bizani nima bo'ladi? Yo'q, aldashmaydi. Agar sizda shubhangiz bo'lsa yoki original atir chiqmasa, 100% pulingizni возврат qilib qaytarib yuborishar ekan. Yo'q, e? Да. Bitta ochib ko'raylikchi. Qarang, man o'zim yoqadigan har safargidagi Kirki и Simfoniya и Chanel atirlardan заказ qilib. Uy, aytmoqchi, ularda mana bunaqa atir brendlardan 200 dan ortiq assortimentlari bor ekan. Yo'q, Да, e? Xohlagan brendingiz atirini yoki xohlagan hidingizni o'zligi sizlarga доставка qilib yuborishar ekan. Man buni ko'rib ko'rsataman.